Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. 2026-yil 15-aprel sanasiga mana Giant Red giloslarimiz g'o'racha shakliga kelib bo'ldi. Mana olib keling kamerani mana. Kalibri 32 30 bo'ladigan gilos shu Giant Red navi bo'ladi. Mana kamerani olib keling mana. Bil валовой giloslar ham yaxshi oldi. Unga nisbatan Giant Red gilos mevani quyib yubordi bu yil. 2026-yilda. Mana olib keling mana badanida hammasida. Mana hammasida meva bor, 100%. 20 kilogacha meva bor bir tup daraxtda. 8 yasharli daraxt. Mana hammasida meva bor, mevasi kam deganlarga. Mana olib keling kamerani. O'sha yiriklashib qoldi. Buni ishonchli va sifatli ko'chatlari bizda bo'ladi. Xudo xohlasa 2026-yil 1-noyabrdan sotuvini boshlaymiz garantiyali ko'chatlariga. Bizga murojaat qilaverasizlar Agromakon profiliga. Pastda nomerlarimiz bo'ladi, aloqaga chiqaverasizlar, bizni kuzatishda davom etasizlar.